Bugun biz kuni kecha O'zbekistonni koronavirusga qarshi olib borayotgan oboronasini yanada tushunarliroq bo'lishi uchun animatsiya ko'rinishida ham tayyorladik va yana shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, bugun davlat tomonidan koronavirusga qarshi olib borilayotgan tadbirlar, bu eng to'g'ri tadbirlar, u samarali bo'lishi uchun siz va biz belgilangan talablarga qat'iy rioya qilishimiz juda ham muhim. Mana chegara, budga samolyotda patokli mana odamlar kirib kelishi boshladi infeksiya bilan. Bu Toshkent shahri. Boshida nazoratda bo'lgan, hozir nazoratdan chiqib ketdi. Kirib, misol uchun bu yerda odamlarni orasiga цепочка bo'lib aralashib ketyapti hammasi. Endi buni hal qilishi yo'li mana shu цепочкаlarni uzib kerak hammasini. Hammasi uzilishi kerak. Uzilib, uzilib, uzilib. Uni har biri o'zini uyida o'tirish kerak. Mana har biri uyida o'tirsa, shahardagi bo'layotgan bir-biriga yuqishlar kamayadi. Hozir bosh maqsad infeksiyalarni bilib olish kerak xattaligini. Uchun tepadan qaraganda hozir tushunarsiz. Qachon bu holat aniq tushunarli bo'ladi? Qachonki hamma uyda o'tirganda, o'shani tepadan bundoq qaraganda ertaga hamma uyda baravar o'tirsa, 4-5 kundan keyin bo'tta kasallik paydo bo'lish boshlaydi. Yuqtirganlar bor-ku hozir. Ular uyda o'tirgani uchun bu kasalliklar odamlarga bir-biriga yuqishini oldini oladi. O'shanda SES xodimlari bularni kelib, faqatgina shu uy va uydagi istiqomat qilayotgan odamlarni hammasini karantinli zonaga olib boradi. Og'irlarni yoki kasal bo'lganlar hammasini bolnitsaga olib boradi. Demak, bu yo'l bo'lsa, transport yuradigan yo'llar, metro yuradigan yo'llar, taksida yuradigan yo'llar hammasi pustoy bo'lgandan keyin yaxshilab tozalab yuboriladi. E o'shanda infeksiyalar ancha toza bo'ladi. Endi qolib ketishi mumkin, hamma joyda ham tozalanmaydi-ku degan narsa bo'lishi mumkin. Masalan, hamma yerda qandaydir joylarda infeksiyalar qolib ketdi deylik. Lekin bu infeksiyalarning inkubatsion periodi va yashash davri bor. Quyoshga, temperaturaga bog'liq masalalar bor. Hammasi, masalan, bir oy hech kim bu yerda yurib, uni qo'li bilan olib tashib yurmasa, bir-biridan yuqtirmasa, yerlarda, obyektlarda, joylarda qolib ketgan bu infeksiyalar vaqt o'tishi bilan hammasi o'lib ketadi. Hamma uyda o'tirgandan keyin birinchi 5-10 kunlikda infeksiyalarning dinamikasi, masalan, hozir mana bu yerda bo'lsak, yana bunda ko'tarilishi mumkin. Lekin hamma shu ko'pikka o'xshab butun uylardan hammasi ter olib tozalangandan keyin bu sekin-sekin pasayishni boshlaydi. Chunki kimdir misol uchun 5 kundan keyin kasalligi ma'lum bo'ladi, kimdir kasalligi 10 kundan keyin ma'lum bo'ladi, kimdir 15 kundan keyin ma'lum bo'lib, bu faqat boshda bir lovullaydi, keyin sekin-sekin kamayib. Xudo xohlasa bu bir oilani ichida agar hamma tiqqitni uyda o'tirib bersa, nolga teng bo'ladi. Endi xuddi shunaqa sxemada, masalan, boshqa davlatlarda ham ishlarni tashkil qilish bo'ladi. Oradan shu mana vaqt o'tib, o'zimizda O'zbekistonda hammasi toza bo'lgandan keyin aviaqatnovlarni qaysi davlatlar tozalangan bo'lsagina, shular bilan tiklab, sekin-sekin to'liq hayotga kirib boramiz. Xuddi shunaqa bu karantin chegaralar Toshkentdan yopilishi viloyatlarga chiqib ketishini oldini oladi. Hozir hamma yopilib olish kerak edi. Yopilib uyga bitta kirsa, shunda tepadan qarasa, tochka bo'lib infeksion zonalar aniqlanadi. Shu zonalarning atroflari yaxshilab dezinfeksiya qilinadi yana ham. Kasallarning hammasi kasalxonaga, karantindan keyin уже inkubatsion period ichida kasal aniqlanmasa, yana oddiy hayotga hamma qaytib kiradi. Hozir kirib kelinayotgan qorong'i tunnel oxirgi nuqtasi mana mashina.